geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. Teaser işittim, spark yuttum. Teaserçilerge rahmat. Teaser. O'zing tanla. Gressiya, biz sog'lom bo'lishingiz tarafdorimiz. Tohir, qaynijon. Turing, kelib boshani uyg'oting. Bo'pti, yeveringlar, boramiz. Onamga uyatchan kelin kerak edi, ana topdi. Ye. Bashariy qursin. Salom, sevgilim. Sen meni xotinimga sevgilim deya olmaysan. Tohir. Ichkariga kir. Ammo... Ichkariga kir dedim. Bu marazni ko'zga tushadigan joyda bo'lma. Balki mendan uzoqlasha olmayotgandir, Tohir. Nima bo'lgan deyim, 8 yillik eriman. Nafas, kir ichkariga. Aka, aka unday qilma. Aka. Aka, bo'ldi. Meni qotil qilishga majburlama, Vedat. Aslida o'zing xotinimga uylanib olib, meni qotillikka majburlading, Tohir. O'ziga yaqinlashtirmadimi, battar bo'l. Mendan keyin boshqa hech kimni qabul qila olmaydi. Tohir uka, qo'yvorsang-chi. Ushlanglar buni. Deb tushib qo'ying. Bo'ldi, qiling, qo'ying. Tohir kerak emas. Tohir! Aka! Jigina jilongina bor ekan. Onasi buni hech ko'rmagan ekan. Bir kichik jilan bor ekan. Galeliler! Oğlumni olib keling. Bolajon.
sizga qo'ng'iroq qilaman. Telefoningni yaxshilab bekit, xo'pmi? Xo'p. Xudoyimga omonatsan, o'g'lim. Vedat, og'zingni ochib, bir so'z dema. Davbol, ket. Tohir. Shuni esingdan chiqarma. Bu ayol menga bola tug'ib berdi. Uning egasi menman. Aka, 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 aka kerak emas. Yo'q, yo'q. Ukajon bo'ldi. Tush bo'ldi. Aka, tinchlaning. Egali ayolni olishni oxiri shu bo'ladi-da. Men tizzangga bosh qo'yib yotay. G'azabim tarqasin, iltimos. Bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesen ak güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesen ak güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman, kara duman, sardı dert yanımızı. Anda kalsın sevdalık, oy alacak canımızı. Ah duman, kara duman, sardı dert yanımızı. Ha bu an der sevdalık, oy alacak canımızı. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim ha bu garip baş ile. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Gurbetimi gideyim bu sevdalı baş ile. Ay gibi kara deniz serdi dert yanımızı. Anne kalsın sevdalı, oy alacak canımızı. Ay yedi Karadeniz, sardı dört yanımızı. Ha bu an der sevdalık, oy alacak canımızı.
bizi. Ablan der sevdalık oy alacak canımızı. Yigitga qara. Asalim. Kela qol. Kida nimadir bo'ldimi? Tohirning asabiga tegdi. Undan oldin qayerda edingiz? Dog' davronlarnikida. Marjonni o'ldirmoqchi, lekin qanday o'ldiradi buni bilmayman. Putaniga tusib bir qotilga sayman. Shunday arzirli sabab qilamanki, qotil Tohirni o'ldirganiga hech kim hayratlanmaydi. Hech kim. Kim o'sha qotil? Jamil Dog' Davron. Tushundim. Eshon xonim, sho'rli qizning nima aybi bor? Nimadir qiling. Iltimos, qaytaring uni. Nafas Tohir bilan turmush qurdi. Vedat jim o'tiradi deb o'ylayapsanmi? Shu ahvolda nimadir qila olamanmi? Hammani ko'z oldida Tohirni sudrab chiqib o'ldirmaganiga shukr qilib o'tiribman. Lekin pekini yo'q. O'sha nikoh qayd etilganida Tohir ajal farmoniga imzo qo'ygandi. Shunday qiyomatda o'zing va qizingni jonini qutqarishga harakat qil. Vaziyatni chigallashtirma. Marjon o'ladi demoqchimisiz? Marjon o'ldi, Najib. Boshqa hech qanday chorasi yo'q. Tur o'rningdan. Boshimizga solgan savdoni ko'ryapmiz. Nimalar qilib qo'ydingiz? Nima qildim? Rasmga pul berdim. Najmiya ham bu tentak sarpolarni yoqqanini hech kimga aytmaydi. Kimsan Jamil Dog'darvon tushgan ahvolga qara. Sen ertaga men bilan bozorga borasan. Bormayman. Borasan. Ona, bu qanaqa gap bo'ldi? Bozorda nima qiladi? Sizga necha marta aytdim, bu qiz shifokorga ko'rinish kerak deb. Ha, jinnilar doktorga olib borib, elga sharmanda bo'laylik. Keyin kim og'zini yopasan nazar? O'sha nomard Tohir anavi bolali xotin bilan turmush qurdi deb qora kiymaganingni ertaga bozorga chiqib hammaga ko'rsatasan.
Tezroq Osiyo, tezroq. Pomidor, bodring yo'q. Limon tugagan. Sariyog' ham oz qolibdi. 5 kilo olamiz. Yumshoq pishloq ham olamiz. Quruq mevalar olish kerak, Mustafa yaxshi ko'radi. Oy, bo'ldi. Yur endi, sen bor yo'q qilguningcha bozor tugaydi. Nafas go'zalim, xayrli kun. Xayrli tong, Osiyo opa. Qayoqqa? Bozorga? Birga borasanmi? Bilmadim. Tohir bir muddat ishga ham bormay turishimni aytdi. Bozorga nima derkin? Hey, Vedat qayerdan bilardi? Bilmaydi, yangazlarga aytamiz, bizni olib borishadi. Yaxshi bo'lardi, toza havoga ham chiqardim. Tohirdan yana biroq so'rab ko'ray. Ha, albatta so'raysan-da. Erdan ruxsat so'ramay ketib bo'lmaydi. Hozir o'ylab qoldim. Uydan chiqib to'g'ri zargarga borsak, chunki er degan zot har hafta tilla olishimizga ruxsat beravermaydi-da. Osiyo opa. Men borib ro'molimni olay. Sen ham uyalmay bozorga bormoqchimisan? Sonya xonim. Yuzimizni yerga qaratganing yetmadimi? Endi elga sharmanda qilmoqchimisan bizni? Zinhor bozorga borma. Odamlarning o'rtasida sochingni yulaman. Osiyo opa, men o'ylab ko'rdim, bozorga bormay qo'ya qolay. Ha, asalim nima bo'ldi? Qaynonamiz nimadir dedimi? Yo'q, hech narsa demadi. Mayli, qo'yavering, men uyda qolaman. Ha, mayli. Bozor qochib ketmaydi, har hafta bo'ladi. Qaynonasiz hayot halovatli. Tohir bilan yolg'iz qoling, har qalay yangi kelin kiyovsiz. Osiyo opa. Osiyo, qani yur. Nimadir kerakmi shirinim? Yuziga hayo pardasi kerak, boshqa nima kerak bo'lardi? Oyi, sizga 5 metr asl ipak olsakmi-kana? Nima deysiz? Ha, olamiz, olamiz. Bu ketishda sharmandalik meni go'rga tiqadi, oppoq surib kerak bo'ladi. Yomonlarga bir nima bo'lganida omadimiz kulardi. Mayli, baribir 5 metr oppoq surib olaveray. Xudodan umid uzilmaydi. Mayli, nafas. Tohirning yoniga bor. Nafas. Bozorga boramizmi? Bozorda nima qilamiz? Oyinga 5 metr oppoq surib olamiz. Nima, nima? Tohir so'rama, bozorga boramiz dedim, bo'ldi-da. Oo, sal o'zingni bos, shunaqa gaplarni o'rgandingmi? Sen bo'ldi desang bo'ladi, men desam bo'lmaydimi? Uyni erkaga berman, men aytaman. Men ham aytaman. Barakalla. Yaxshi. Bo'pti. Kel bu yoqqa. Xo'sh, endi menga aytchi, nima bo'ldi? Onam. Nima dedi? Buni senga aytsam, onasini o'g'liga yomonlagan kelin bo'lamanmi? Menimcha shunday. Lekin baribir aytaverchi. Bozorga borma dedi. Boshimizni ekkaning yetmadimi? Endi elga sharmanda qilmoqchimisan dedi. Men ham jonimizni o'rtaydiganlar. Tezroq o'rtasinlar deding. Bo'pti, bozorga boramiz. Lekin odamlar jonimizni o'rtasin deb emas. Nega? Hammaga yuzimiz yorug'ligini ko'rsatib qo'yish uchun. Kelin xonim.
Mustafa, hoş gelibsen. Assalomu alaykum tog'a, xush vaqt bo'ling. Va alaykum assalom. Qalaysiz, ko'rinishingiz yomon emas. Kaleli qo'rg'oniga egali xotinni kelin qilib oldingiz. Mustafa sharmandalikdan bosh ko'tara olmay qolgandir deb o'ylagandim. Tog'a, shunaqa gaplar yoshingizga yarashadimi? Qo'ying bunaqa gaplarni. Siz gapirmadingiz. Men eshitmadim. Men ko'p gapirmasman, lekin ham qishloqlar og'ziga elak tutasanmi? Do'st aytib gapiradi. Kam bo'lmang tog'a. Tik oyoqda qoldik. O'tirsak bo'larmidi? Marhamat, marhamat. Nima deganing bu? O'tir, Mustafa. O, Mustafa og'am, xush ko'rdik. Xush vaqt bo'ldi, Idris. Yaxshimisan? Yaxshi, o'zingizchi? Xudoga shukr. O'ziga shukr. Yoqimli ishda, ha. Gapir, Mustafa. Tog'a, gapni aylantirmayman. Har tomonim katta dard. Yoqimli ishtaha, Mustafa og'a, xush kelibsiz. Rahmat, rahmat, singlim, xush vaqt bo'l. Gapirchi, tinchlikmi, ish qilib? Tog'a, men bu yerni sotmoqchiman. Nima? Nima deyapsan? Tog'a, ishlar borgan sari sinib boryapti. Vedat bilan Jamil bir bo'lib menga qarshi yurish qilyapti. O'zingiz tushuning, siniyapman. Boshqa choram yo'q. Qaniydi, bir yo'li topilsa. Otangini chora topolmay qolgan paytlari bo'lardi, o'g'lim. Tog'a, bu nomard Vedatda zarracha insonilik topilmas ekan. Rahmatli otangini va'dasi shu yergacha ekan. Unda Tog'a, shundoq ham vijdon azobidan ezilyapman. Yetmaganiga siz ham shunaqa gapirmasangiz-chi? Nima qilishim kerak? Yillar bo'yi mehnat qildim. Ijara haqi to'ladim. Endi boshpanamni, rizqimni qo'limdan olyapsan deb peshanangdan o'payma. Bolali ayolning ortidan yugurib, o'zingizni ham bizni ham adoyi tamom qildingiz deb lapar aytib raqs tushayma. Ha, qo'lingdan tutib qishloqda aylantiraman deganmidim senga? Tentak Tohir va'dasi edi. Kalililarni kichik kelinni ko'rdingmi? Ko'rdim. Uyalmasdan bozorga ham kelibdi. Bozorda nima qilar ekan sharmanda? Gapirmang. Tavba, Sonya indamabdimi bunga? Bolali xotinmish tag'in. Qani, oladigan narsangni ol. Nima olay? Qayerdan bilaman? Olma, olxo'ra ol, banan ol. Nima olsang ol, erkak kishini bozorga yetaklagan o'zing-ku. Tavba, tavba. Erkak kishi bozorga kelmasinmi? To'g'risi, shu odam umrida ikkinchi bor bozorga keldi. Ikkinchisida ham bitta ayol tufayli. Nimasisan? Bu nima deganing? Xotini emasman deding-ku, unda nimasisan? Ishing bo'lmasin. Mashuqasimisan? O'ldiraman seni. Qaynijon, bozordamiz. Unda rosa qaysar eding. Qo'limdan ushlab sudraganding. Uni xotini emassan deb quvonchdan hayqirgim kelgandi. Unda olma sotib olaylik. Olmali pirog pishiraman. Yigit juda yaxshi ko'radi. Senmi? Hech ora bo'lmaganing yaxshi. Olmani olamiz, pirogni yangam pishira qolsin. Tohir. Ha, bunisini ol. Yo'q, bu yaxshi emas ekan. Ey, uni olma, ezilganini olyapsan-ku. Qo'y, Tohir, uni xatidan chiqar, bo'lmaydi. Bo'ldi, bo'ladi. Bo'lmaydi, Tohir. Sabr qil. Yo'q, unisi yaxshi emas. Tohir, bo'ldi, sen tanlama. Bo'ldi.
Voy, Turkon, shuncha yashab bunaqa sharmandalikni ko'rmagandim. Uyalmay, netmay shu xotinni bozorga yetaklab ham kelibdi. Xotinim deb qabul qilib, sarqitni qo'yniga oldi-ku, bozorga olib kelganiga hayratlanasanmi? Yur, yur. Oladiganimizni olaylik. Bozorni barakasi uchmasin. Opa, o'zingizni qo'lga oling. Ketdik. Soniya, odamlar gap so'z qiladi demasdan kichik keliningni ham bozorga yetaklab kelibsanmi? Ha, oparin senga. Nima qipman? Nima qipman? Ha? Tohir bilan bolali xotini anavi yerda. Xabaring yo'qmi? Voy, yangasini bek ukasi. Fe'lingdan o'rgilay. Nafasni olib bozorga kelibdi. G'ibati sizlarga qoldimi? Bozorga keladimi, yo'qmi? Sizlarga nima? Bor, ishingdan qolma. Yugur. Uylanibsan? Ha? Ko'rishguncha, Marjon. Olma olibsan. Opangni olib ket. Opa, ketdik. Ishdan qaytayotganingda non ham olasan. Marjon, qo'y shunaqa gaplarni. Oyi, qarang. Yaxshi ham olmayapmiz. Tohirlar olishibdi. Ha, ko'rdim, ko'rdim. Juda yaxshi qipsizlar, o'g'lim. Nima bo'lyapti bu yerda? To'y bor edi, tugadi. Endi bozor qilyapmiz, Turkiya yangi. Nima gap, tinchlikmi? Yo'q, bizda hammasi joyida. Sizlardan so'rash kerak, tinchlikmi yo'qmi, Osiyo? Bizda hammasi yaxshidan yaxshi. Kimni biz haqimizda gapi bo'lsa, qarshimizga chiqsin. Qani nafas, yanga, ishingiz bitgan bo'lsa ketamiz. Bitti, bitti, ketyapmiz. Bu qanday sharmandalik? Erli xotinni kelin qilganing yetmay, sharmandaligingni olamga ko'rsatishni xohladingmi, Soniya? Kelin meniki, o'g'il meniki, sharmandalik meniki. Sizlarga faqat g'ibatimizni qilish tushgan. Yur, Osiyo. Ha, katta xato. Havo o'tmaydi. Alo kayfiyat, beg'ubor tabassum garovi. Galaxy tishlarimiz uchun mustahkam himoya. Darakchining 6-chi soni 7 fevraldan sotuvda. Advokatlarning noroziligiga bosh prokuratura shubha bildirdi. Uyingizni buzishmoqchimi? Huquqingizni himoya qilishni o'rgatamiz. Pensiya yoshidan keyingi mehnat ish stajiga qo'shiladimi? Toshkent City ishchilarga yaratilgan shart-sharoit. Achinarliligi rostmi? Oydinlik kiritamiz. Sug'ziyonaning 6-chi soni 7 fevraldan sotuvda. Aliment to'layotganlarga bola puli berilmaydimi? 64 yoshli qariya nima sababdan kampirini urib o'ldirdi? Fermer va tomorqa yer egalariga ish staji yozilishi rostmi? Diqqat, ozdiruvchi dorilar suitsidga sabab bo'lishi mumkin. Kelin qaynonasini ona deyishiga dinda ruxsat berilmaganmi? Graferstan shokolad ichidagi nafis pechenye. Hay mama. Grip va shamollash, bosh og'rig'i, isitma, etuvishi va burun bitishi bilan kechadigan kasallik. Bunday paytda kompleks yondashuv zarur. Amizon virusga qarshi immunitetni mustahkamlovchi preparat. Amizon viruslar ta'sirini kamaytiradi. Amizon viruslarning hujayralarga tushish yo'lini berkitadi. Amizon grip, shamollash va ORV ni davolash uchun. Qum soat tasvirli qutidagisini so'rang.
Франки Мюзик Клиникасы простата пизы аденомасыны радио толқынлы терапия усулыда давалашты таклиф етеді. Бу жарохлик ва наркоз қолланылмаген холды хеч қайарны кесмастан простата пизы түгілларыны ультрақысқа радио толқынлар тасырды. Бір марталик муалыжы асосыда стационар давалынышсыз шва топыш имканыны береді. Дава самарасы 3 айда сезілады. Клиника Франки Медик, Ташкент шахры. Мұраджат үчін телефон, Ташкент коды білен 266-11-19. Қызматлар лицензияланген. Алло, кайфият, беғубар табассум гарова. Galaxy, чыларымыз үчін мұстахкам химоя. O'tgan yilda prokuratura tizimining qancha xodimiga va nima uchun pora taklif qilishgan? Tizer ishdim, Spark yutdim. Tizerchilarga rahmat. Tizer, o'zing tanla. Zor zor ugrasi, 5 daqiqa va tayyor. Mazali. Zor zor. Hoy. Tentak Mahmud. Onangni axloqsiz ayol deyshada? Kim urdi qizim? Haligi kecha kechqurun parkda kaltaklashdi. Ha, birdaniga tashlanib qolib, rost do'postlashibdi. Qo'rqqanidan uyga ham kela olmabdi. Sen bu yerda nima qilyapsan? Enver ham tikuvchim, ham do'stim bo'ladi. Shundaymi, Enver? Nisanga nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Ertalabdan beri mang'irlaydi. Orada bo'lib turadi, xavotir olmang. Ayol, dushanbadan jumaga qadar soat 19:15 da Sevimlida. Endi 20 ta avtomobil va milliondan ortiq boshqa sovg'alar. Juda katta xato qildik, kelmasligimiz kerak edi. Nafas menga qara. Menga qara dedim. Nafas, xato qilmadik. Odamlar sekin-asta o'rganadi. Lekin Marjon, qizni ko'rmadingmi? Hech ham yaxshi emasdi. Ha, yaxshi emasdi. Hammaga azob beryapmiz. Voy, oyoqlarim shishdi. Qani, eshikni och, Ovsinjon. Qani, o'tir. Osiyo opa, qani o'tir dedim. Sonya Sultan kelib egallamasdan o'ng tomonga o'tir. Senga aytadigan ko'p gapim bor meni, juda ko'p. Bozorga kelayotganingda nimalarni o'ylading, Tohir? Xotinim bilan xaridga keldim, ona xato qildimmi? Chiqing, mashinaga chiqing. Sultan sizlarni ortingizdan rossa yoqladi, yoqladi. Ana, endi qizil qor yog'adi dedim. Yoqladimi? Ha, nima qilishim kerak edi, dardim ichimda. Uni gapirib el yurtga o'zimni masxara qilishim kerakmidi? Qon qusamani gulo sharbati ichaman dedim. Qon qusishni o'zingiz istadingiz, ona. Voy, qayoqqa? Tohir, Tohir yugur, yugur olib kelishi jinnini. Yugur. Marjon, gaplashsak bo'ladimi? Opamni sen bilan gaplashadigan gapi yo'q. Nazar, qo'yaver. Marjon, Tohir sen o'ylagandek uyga non olib kelmaydi. Biz faqat o'g'limni menda olib qolish uchun harakat qilyapmiz. Tohir bilan sen orzu qilgan hayotda yashamayapman. Iltimos, xafa bo'lma. Tohir meni sevmasligini bila turib orzular qildi. Istirobimning sababi bu emas. Unda nima? Thank you.
iztirobimning ichida bo'g'ilish. Chiqolmaslik. Buni tushunmaysan. Sen qanday savdolarni ko'rgansan? Tetik chiqolgansan. Sen juda kuchlisan. Bir ko'nglim shuning uchun ham sendan nafratlanadi. Shuning uchun ham Tohir seni tanladi. Lekin bir jihatdan seni shunday yaxshi ko'ramanki, doktor ichingda qolmasin degan uchun aytayapman. Ichimda qolmasin deb sarpolarimni yoqdim. Yaş qilibsan. Kaltak edim. Juda xafa bo'ldim. Men nimadir qilishim mumkinmi bilmadim. Nimadir qilsam-u senga yordamim tegsa, unda battar ezilaman. Kerak yo'q. Shundoq ham ozorlangan juda ko'p narsalar bor. Endi biz ham o'zimizni o'rtamaylik. Marjon, iltimos. Joningga boshqa qasd qilma. Yo'q. Boshqa unday qilmayman. Bu dunyoda shunchalik ko'p aziyat chekyapman. Nariki dunyoda ham yonmay. Yaratganning dargohiga gunohkor bo'lib borishni istamayman. Ertaga o'g'limni sudi bo'ladi. Boshqa kuni birga doktorga borsak-chi? Men ham ko'rikdan o'tishim kerak. Lekin Tohir olib bormasin. Ya'ni ikkimizni Tohir olib borishi g'alati bo'ladi. Bo'ladi. Bo'pti, o'zimiz ketamiz. Mayli. Hima. Marjon bilan gaplashmoqchi edim. Ko'rdim. Lekin gaplashmasam ko'nglim xotirjam bo'lmasdi. Ko'nglingiz xotirjammi endi? Ha. Yaxshi, qani ketdik endi. Nima dedi? Nima dedi sizga? Yig'labsiz. Nazar yurib ketaylik. Bekor gaplashtirdim. Ruxsat bermasligim kerak edi. Mendan jahling chiqdimi? Qiziqyapsanmi nafas? Senga biror narsa qilishsa-chi? Xo'p, tushundim. Xo'sh, qachongacha arazlashib yuramiz? Chamasi unchalik ham uzoq davom etmaydi. Chiq mashinaga, chiq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nariroq suruvchi. Kayfiyating yo'g'a?
Osiyo bozorida bo'lganlarni gapirib berdi. Siz ham aytmaganmidim degani keldingizmi? Deganim bilan nima bo'ladi? Chakagingizni og'ritgan bo'lasiz. Ha. Ha, yangazlar, o'sha o'zingiz bilgan surmayning gap-gashtakka o'ch odamlarida. Yanga, bu odamlar bir kuni gapirmay qo'yishadi. Yana shunaqa gap bor-ku, birinchi bozor har doim eng yomoni bo'ladi. Chindan ham shunaqa deyishganmi, yangaz? Bo'pti, o'zim to'qib chiqargandirman, lekin eng yomonini ortda qoldirishdi-ku. Tohir qayerda? Yozgi ayvonda. Oy. Kecha birinchisi, bugun ikkinchi o'g'lim tashqarida tinchlanadigan bo'ldimi? Cheklarni muddati keldi. Jamil mijozlarni tortib oldi. Qarzlarni uzolmaymiz, shuning uchun shu ahvoldamisiz? Sen hech narsani nazardan qochirmaysan. 160% ga arzonlashtirgan olchoq. Jamil nomarding dastidan mijoz qolmadi. Borib yana qurol omborlarini qo'lga olamiz. Bir ko'raylik, 60% ga arzon sotish qanaqa bo'lar ekan. Meni xayolimga kelmabdi shu. Nima qilamiz aka? Bugun Davud tog'ani oldiga bordim. Nega? Katta yerni sotmoqchiligimni aytdim. Aka, unday qilmang. Aka, otam unga va'da bergan, Davud tog'ani u yerdan chiqara olmaymiz aka. Sotolmaymiz u yerni. Tohir, omborni qo'lga olishdan boshqa tuzukroq fikring bormi? Tohir, menga qara jigarim. Senga bu voqealar sen tufayli bo'ldi. Nafasni sevganing uchun bo'ldi, demayman. Bo'lar ish bo'ldi. Mayli, sen yo'lingdan qaytmading. Uylanding. Hech nimani o'zgartira olmaymiz. Lekin bir iltimosim bor, jigarim. Jamil bilan Vedatga o'chakishib, mening yuragimni o'rtama. Yigit, yaxshimisan? Men yaxshiman. Urbat qushi azobda. Berak o'sha yerdami? Shu yerda.
g'urbat qushini ham kaltaklagan. Xuddi onamday qilib bir xonaga qamab qo'ygan. Bo'pti yigit. Bo'pti arslonim. Berak qaysi xonadaligini, qayerga qamab qo'yganligini tushuntirib bera olasanmi? Nima bo'lyapti? Zinadan chiqib, o'ng tomonga qayrilganda, eng oxiridan o'ngdagi xona. Bo'pti o'g'lim, dadangga kechirsa dema. Obba Tohir, senga hozirgina Vedat bilan Jamilga o'ch yakishma demadimmi? Bo'pti yigit, o'zim hal qilaman. Mayli Tohir aka, sizni yaxshi ko'raman. Qurboning bo'lay, Tohir aka, senga qurbon bo'lsin. Mayli, mayli, telefonni o'chir. Tohir! Aka, aka bo'ldi. Vedatni ko'rmayman, ortimdan kelmang, yaxshi bo'lmaydi. Yigit. Yigit. O'g'lim u yerda nima qilyapsan? Keting. Bora jonim, yerda o'tirma. Keting dedim sizga. Yigit. Keting dedim sizga. Men o'zim uxlayman. Mayli bo'pti. Ketaman. Lekin sen ham u yerdan tur, xo'pmi? Yer zax. Sen kichkinasan, sovuq qotasan. Qani tura qol. Tura qol bolam. O'zing tanla. Gresiya, biz sog'lom bo'lishingiz tarafdorimiz. Tinchlikmi og'ayna, tunda ham salg'iymizmi? Chiqsang-chi, chiq. Zahro! Chiq, chiq tashqariga go'zalim. Otangdan qo'lingni so'ragani keldim. Nima bo'lyapti bu yerda? Tashqariga chiq! Masku xo'jayi Zahro degarini izlab yuribdi. To'xtang. Qani ketdik. Bu nikoh haqiqiy turmush ekanligiga guvohlik berasizlar. Xavotirlanaman. Bir og'iz noto'g'ri gapirsam, o'g'lim janozamga kelmaydi. Menda telba yo'q-ku. Jilmayib. Жаным құрбан жолыңа қарындасың. Бақыт
Meni bu yerda nega ushlab o'tiribsan? Yo'qolgan odamni tug'ishgan qarindoshlari ariza yozishi mumkin. Sizning arizangizni qabul qila olmaymiz. Kechirasiz. Nima bo'ldi? Nurlan chaqiryapti. Hammasi joydami? Borsang o'zing bilasan. Dada ikkimiz nima qandayligini yaxshi bilamiz. Boshingni qotirma, hammasi yaxshi. Tanish qo'y, bu Max. Max, Bo'ron. Kel, o'tir. Piyoma? Nima ichasan? Sut bormi? Bolani qorni ochdi. Nima, Max? Keyin nima bo'ldi? Ha, nima deyotgan edim? Bir qiziq voqeani aytayotganding. Ha. Nima edi? Poyezdda deyotganmiding? Yo'q. Boshqa narsa edi. Qisqasi esimdan chiqdi. Yigitlar, ismingni Bo'ron dedimi? Ha. Yo'q. Laqabingmi deyapman.